Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men ham sizni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yunusobod tumani Bodomzorda joylashgan 3.5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Hovlida ikkita imorat tushgan, hovlining etagida bir qavatli imorat, ikkita xona alohida sanuzel bilan va asnoviy bino. Darvoza xonadan 4 ta mashina sig'adi. Bu mana hovlini etagida tushgan bir qavatli imorat. O'rtada zelenoy zonaga ajratilgan joy fontani bilan yozgi kuxni joylashgan va imoratni ko'rinishi. Bu imorat 3 o'rinli, podvol 1 va 2 qavat. Umumiy kvadraturasi 450 kvadrat metr. Bu joy mana darvozaxona. Avtomat darvozalar o'rnatilgan, aytib o'tganimdek 4 ta mashina sig'adi. Hovlini etagida joylashgan bir qavatli imoratdan boshlaymiz. Chap tarafda va o'ng tarafda xona joylashgan va to'g'rida yuvinish xonasi. Toshkent shahri bo'yicha eng sifatli qurilgan uylardan bittasi deb aytsak adashmaymiz. Çünkü bu uyu kuruluşunda sıfatlı kuruluş mollardan faydalanırken bu konağın razmeri 5'ki tur. Bu cöyde yotakona cöyleşken bu xonada razmeri 5 ga 20 kvadrat. Bu imoratni tagida podvol bor. Hozir video davomida bu joylarga ham kiramiz. Katelni joylashgan. Va bu joyda yozgi kuxni. Endi asosiy binoga kiramiz. Prixoshka, chap tarafdan oshxona, to'g'rida birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va o'ng tarafda zal joylashgan. Oshxonaning ko'rinishi kuxni garnitur ve texnikalardan jihozlangan. Hofman firmasiga tegishli bo'lgan texnikalar. Bu uyda domofon ve kameralar o'rnatilgan. Va yana tepa datchik ham bor. Shu moslama orqali uyning haroratini kontrol qilinadi. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Va imoratga kirganimizda o'ng tarafda zal. Zallar razmeri uzunligiga 8 metr va enligiga 5 metrni tashkil qiladi. Chillerning sistemalari o'rnatilgan.
Demek birinci kavatta oshxona, umumiy yuvinish xonasi ve 8'ge 5 razmerli zal bo'ldi. Zinaga datchik dvijeniya o'rnatilgan. Shu moslama orqali oyog'ini bosish bilan zinaning tagida podsvetkalar yonadi. İkinci kavatta joylashgan xonalarning ko'rinishi 3'te yatağına var ve oyun tarafta zal. Bu şöyle balkon geçisi bulurken eşiği kaldırırken energiz verige işi romla o'rnatilgan. Terma rom. Bu xona ota-onalarga mo'ljallangan, bu xonaning ichida alohida yuvinish xonasi ve garderob uchun mo'ljallangan xonasi var. Garderob uchun mo'ljallangan xonani razmeri 3x2. Va shu xonaning ichida joylashgan yuvinish xonasini ko'rish. Chap tarafda ve o'ng tarafda bolalar uchun ajratilgan yotoqxona ve to'g'rida ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxonaning razmeri 5x3.5. Bu joyda yotoqxona. Bu spalniy komnataning razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 3.5 metrni tashkil qiladi. Demek ikinci kavatta 3'te yatağına ve bitti zal oldu. Şimdi uyuyup odval kısmı geçeceğimiz. Uyuyup odval kısmı 2'te xonadan ibaret. Bittesi trenajör için mo'ljallangan ve bittesi namashnik kinoteatr için mo'ljallangan xona. Uy podval qismini jiloqni foydalansa ham bo'ladi. Sababi bu joyda ham mana shunaqa uskunalar o'rnatilgan, havoni tozalovchi zax bo'lmaydi. Bu joylarda ko'plik pollari o'tkazilgan, qishki mavsumlarda issiq qilin. Va bu joyda yana bitta xona bor. Demek bu joyimizni Yunusobod tumani Bodomzorda
joylashgan 3.5 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy binoni umumiy kvadraturasi 450 kvadrat metr. 7 ta xonasi bor. Asosiy binoni podvolini ko'rdinglar, endi bir qavatli imoratni podvoliga tushamiz. Videoning boshida aytib o'tgandim, bu joyda katelni joylashgan. Stabilizator 3 dona butun uyda tokka bir xil 220 napriziyada tokka yetkazib beradi. Bu joyda filtr o'rnatilgan, alohida elektroshit yig'ilgan. Rashiditli bak, nasos va Shafatex firmasi tegishli bo'lgan kotel. Bu joyda suv uchun boiler, katta sig'imli ega. Bu uyga qiziqqanlar 99856780 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Narxini ofisiyaga yozib qo'yamiz.